uyga qaytib jon dedi. Zulmat bosar xonamni, tiroq bosar tanamni, tashlab ketmang onamni, uyga qaytib jon dedi. Onamni holi xarob, nohat baxt bizga sarob, otasiz yashash azob, uyga qaytib jon dedi. Hech kim yordam bermaydi, onam ishlab turmaydi, tunlari qon yig'laydi, uyga qaytib jon dedi. Hammani bor dadasi, hammani bor onasi, bizdachi ham soyasi, uyiga qaytik jon dedi. Hovli ko'cha supuramiz, hamma ishni bilamiz, aytganingiz qilamiz, uyga qaytik jon dedi. Opamni yetti bo'yi, akamni yaqin to'yi, tugamas onam o'yi, uyga qaytik jon dedi. Misli so'lgan lolamiz, ko'ngli yarim bolamiz, qachon birga bo'lamiz, uyga qayting jon dedi. Goho chiqadi jahli, yegim kelar berahim, tugab qolmasdan mehrim, uyga qayting jon dedi. Mehr to'la ko'z bilan, qayting yorug' yuz bilan, kelib yashang biz bilan, uyga qayting jon dedi.